Assalomu alaykum rahmatullohi va barakotuh. Assalomu alaykum aziz obunachilarim. Sizlar bilan YouTube'dagi Islom Gulshani TV kanali va sizlar bilan kamina boshlovchi Jasurbek Jabbarov. Bulung'ur tumani, Samarqand va Bulung'ur tumani 2021-yil 14-sentyabr Bulung'ur shahrining, Bulung'ur tumani Bulung'ur shahrining Bintino ko'chasi. Bintin paxta tozalash joylashgan 22-marta. To'g'ri chiqsa bu ko'chadan Oqtepa ko'chasiga chiqa 22-marta. Yangi prokuratura zdaniyasi. Bu market eski istiqlol. Chap qo'l tarafda yangi qo'rg'on muzeyi joylashgan. Aziz obunachilarim, video yoqsa videoga albatta like bosib, kommentariya qoldiramiz. Hurmatli vaqtingiz va e'tiboringiz uchun rahmat.